Yo, hammaga assalomu alaykum, do'stlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Bugun sizlar bilan dunyodagi топовый memlarni o'z ichiga olgan anomaliyaviy Backroomsda o'ynab обзор qilib beramiz. O'zi 10 kishi ko'radimi, ko'rmaydimi videomni, хуй его знаю. Ну, bugun sizlar bilan shu o'yinni o'ynab обзор qilamiz. To'g'risi, o'yin menga juda ham yoqdi. Ichida macho mem bor и другой memlar. Qiziqarli memlar bor, короче. Xo'p, videoni boshlashdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna qo'yish esinglardan chiqmasin. Unda bo'lsa, короче, ketdi дальше. Hop, mana o'yinga ham kirib oldi. Одиночная игра, chunki bizda, блядь, хуёвый internet yo'q. Backrooms tanlaylik. Если чё, boshqa kartalar ham bor, boshqa kartalar ham bor. Ну, menga Backrooms qulay bo'lgani uchun, Backroomsni yaxshi ko'rganim uchun Backrooms tanlayman, chunki типа Backrooms qanaqadir yaxshida, odamga yoqadi. Xo'p, mana agar tanlayman desanglar, horror skilllar bor. Ну, eng yoqqani Vi menga sitter mana här bu. I väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan. Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my roots. Skin the color of bark. Bitta ko'p. Clothes smelling like trees, digging my Zo'ri macho man. Macho man номер один. Короче, macho man bor и улетаю на Гаити. Улетаю на Гаити. Muzikani o'chirib qo'ymasa bo'lmas ekan, короче. Macho manni qo'ydik, Backroomsda go. Yo, aynan. Блять, macho man ебал. Блять. Заебал, блядь. Ну, паркурист, блядь. Nima deyapti bu? Macho man. Ah, блядь. Ебать, нечто. Короче, bitta kim ko'p выживание qilishdida gap. Ебать. Macho man shunda killa tegdimi, tamom, o'lasizlar, короче. Agar bilayotgan bo'lsanglar, Macho Man bizaga yaqin keladiganda, блядь, kim bu? Macho Man kelayotganda yaxshilab qarasanglar, anomaliya keladiganda, Macho Man kelib anomaliya, короче, anomaliyada shu. U bila. U bila. U bila. Короче, Macho Man keladiganda ko'radigan bo'lsanglar, ekran glitch bo'lyapti и muzika bir ебанутый bo'lib qolyapti. Macho Man yo'q qoldi. Вот. Tortib tashladi дохуя Macho Man. Ну, Backrooms ham bo'ladi, ну, boshqa yo'llari ham bor-da. Давай mana buni o'ynaymiz. Macho Man bo'lmadi. Qayerda o'ynaymiz? Supermarketda o'ynaymiz. Väntan och spelar lite. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här Ебать. lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar Dota. Vi sitter här i väntan. Kamera выебал. 1 2 3, bismillah. Блять. Даже bunga o'zinglarni meminglarni qo'shsanglar bo'lar ekan. Zo'r, zo'r, zo'r. Zo'r, zo'r. Yo, bo'ldi, bo'ldi, уже ag'i не то ekan. Так, o'ynaveraylikchi. Редактор карт, шутер, охота bor ekan. Даже biza o'zimiz ham nima bo'lsak bo'lar ekan. Nima deydi? Anomaliya. Давай macho man bo'lamiz. Ketdik. Нахуй загрузка qilyapti bular? O'yinni yangi bo'lganligi uchunmi, bilmadim, kamgina baglar bor baribir. Ko'ryapsizlar, o'yinga kirmasdan turib aytyapti. Охота rejimini ishlamadi. Look if in Xbox. Mayli, выживание deb o'ynaveraylik. Ko'payib ketgan ekan anomaliyada, 10 ta qilib qo'yamiz, o'yinchilarni ham 10 ta qilib qo'yaylik, 10ga 10 давай solishamiz, qoqishamiz. Gaitini qo'yamiz, похуй. Gaiti. Bunday qilsangiz tez yuradi. Bitta o'zimni qilsam, bitta o'zimni размер ботов. Xo'p, bitta o'zimni qilib qo'ysam, hammasiga bitta, hamma 10 ta anomaliyaga bitta o'zimni qilib qo'ysam nima bo'larkan mana? Gaitini qo'yamiz, qo'ysin. Kattaroq nima topish kerak? Bitta o'zim. Ебать, 10 ta neger yutaryapti-ku. Qoch, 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 qoch. Quladim дальше. Ikkilayapti. Даже suvni ichidan ham kelaverar ekan, похуй. Eyvah. 1ga 1 qoldirsa nima bo'ladi? 1ga 1, 1ga 1 zaif. 1ga 1 bo'lsa, ana 5ga 1 qoldiramiz. My goofy uncle is holding me captive and forcing me to watch Crispy Concord. Man random nega qo'yib qo'ydim? Jalab nima edi u? Skin the color of bark. Skin the color of bark. Yo, mana kim bu? Clothes smelling like trees. Shu bir kallamizda tashlaydi jalab. Qani keladimi? Yo, man bitta o'zim-ku man. Игрок lar nol qilaylikchi, mana bitta o'zim qiyanga qarshi. Hech kim yo'q mana. Find my roots. Skin the color of bark. Clothes smelling like trees. Dig 'em up. Find my roots. O'ynataman man buni. Ey, bu Clothes nima smelling deyapti? like trees. Dig 'em up. Skin the color of bark. Mana shudan ketmay turib o'ynataman. Nima bu? Пацаны. Ne bilay. Ye, блядь. Voy jalla. Find my roots. Skin the color of bark. Clothes smelling like trees. Dig 'em up. Find my roots. Похуй, uzoq ketaylik. Clothes Keladi все равно, ёбаный в рот. Mana yerga chiqib ketish iloji yo'qmi? Yo'q, bit qilib keladimi? Keladimi? Supurishi suvni ichidan ham kelyapti. Dig 'em up. Find my roots. Skin the color of bark. Clothes smelling like trees. Dig 'em up. И бля. Skin the color of bark. Clothes smelling like trees. Dig 'em up. Voy бля. Yomon. Boshqa anomaliyani qo'yamiz, boshqa anomaliyani qo'yaylik. Pul orqani turganlar. Gaiti. Улетаю на Гаити. Улетаю на Гаити. Рассосите. Gaiti. Joylab ushlolmaydi. Hop hop. Ну, o'yin реально вообще bomba. Тем более ichidagi любой xil mem topsa bo'ladi. Главный si любой xil mem topsa bo'ladi. Свободный режим. Xo'p. Nima qilsa, voy блядь, parkour bor ekan, parkour, parkour, parkour eng yaxshi ko'rgan narsam. Jalab. Qana, Xullas, чувствительный автопрыжок ni yo'q qilamiz. Bari seram sakrabdi. Mana. Qaysidir narkoman chakib yasab qo'yganda shu o'yincha ham bor. Qaysidir narkomanni qo'lidan chiqqan o'yincha deb. Jalam. Shooter ham qilsa bo'lar ekan. Shooter endi buncha qiziq emas. Oxotaga qiziqdimi, qo'yilmayapti nimadir. Любой, mana bu ham ashshi zo'r bo'ladi. Ashshi, mana shu bratga qiziqishim bo'ldi. Backroomsda qidiramiz. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan. Backroomsga kirganimdan botlar nolta qilib qo'ydim-ku. Выживание, охота, охота. Bitta o'zim реально 99 tasini yo'q qilib olaman. Maksimal 99 ta buni qilaman. Supermarket. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Voh, Vi sitter här i bolalarimiz väntan och bittini spelar lite Dota. Vi tak, sitter tak, tak, här i tak. väntan och spelar Tak, lite tak. Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Пиздец. Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i Vah, väntan och spelar lite bla. Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och Odamni qara spelar oğlum. lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Uchalali Vi sitter här i väntan turli och spelar tuyuni. lite Dota. Vi sitter här i Ama väntan och ummatda urib spelar ketdi lite mana shuni. Dota. Mana, Vi mana, sitter mana, här i mana, mana. väntan och spelar lite Hop, Dota. ana. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter Ana, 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 ana. spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar Zayibali Dota. killa. Vi sitter här i väntan och spelar lite Ikkisi endi Dota. u Vi endi sitter uttisiga här i qilma. väntan och 99 spelar ta lite uchun Dota. davay. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar Да, lite 99 Dota. ta bo'lsa Vi sitter halol här i bo'ladi. väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar 76 lite ta kill. Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Zayibali уже ko'zlarim og'rib ketdi. 80 ta, yana 10 ta kill. Spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite 98 ta 100 ta. Yebat, ko'zlarim og'rib ketdi-ku. Voy bila, qanaqa o'yin redaktor. Bundan keyin mana mamikka как загрузить изображение. Bu rasm qo'ysa bo'larkan. Audioni MP3 wow. Audio. Короче, o'yinchani bir baquvvatlashtirish kerak. Hay, tekstur. FPS 140, 144 FPS kurs. No, FPS necha ocharkan? Shunga yomon qiziqdim. Qaranglar, endi bitta o'zim 30 ta anomaliyaga qarshi kurashaman jala. Gaiti. Gaiti. Musarasas. Vah, бля. Летаю на Гаити. Voy, бля. Dadam o'ldiradi meni, akajon, deydi. Yonimdan ketdi, bittasi yonimdan ketdi. Летаю на Гаити. Yetolmaysan, братишка, yetolmaysan. Hop. Qara, qara, qara. Bitta joyga yig'amiz. Hammasi arazdan. Hop. Yo'q, uni yo'lingiz. Telefon tushib. Летаю на Гаити. Vah, apalaringni ketdilar. Apalaringga. Qoch. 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 Diyeske bu mamman. Mamman. Qissasini tuzildi, chumoq qo'yib. Ah, appang sizga uratib. Ey. Suvni ichiga tof bo'larmikan? Vah, бля. Vah, бля, yo'q ekan. Похуй. Ya, короче, бля. Ko'rgan bo'lsanglar, o'yin вообще четкий, o'yin вообще nidagon o'yinda boku, nidagon o'yin, четкий o'yin boku. O'yindan maza qilaverasizlar. Короче, hammaga bir ikki so'm omad. Bir ikki so'm omad. Короче, video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, kanal xudo xohlasa 2030-yilgacha xudo xohlasa 1 million подписка yig'ish kerak. Xo'p. Videoni, o'yinni nomi aytgancha Next Bolt Online ekan, kimga kerak bo'lib qolsa. Xo'p, videoga like bosib qo'yish, yetigacha kelgan bo'lsangiz, erkak bo'lib videoga like bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Hammaga rahmat.